chistiy biznesmen, san'atkorman. Hamma sho'xlik qilish kerak bo'lsa, hammasini qilganman. Chekishdan tortib o'g'illikgacha. Zo'r ham manman hozir. Men maqtanib aytmayman, bu fakt. Har tomonlama. Bizda jiddiy musiqa yo'q O'zbekistonda. Biz plagiat qilamiz. Arabchadan, turkchadan yo Yevropa. Hech qanaqa sujbasi yo'q. To'y tamom, nech pul? $1000 tamom. Sen psixsan yo sen. Endi ko'pchilik meni shunaqa sal roq o'ylaydi. Nima $10,000? Shafyor o'g'li shafyor, vrach o'g'li vrach, musiqachini o'g'li musiqachi bo'lmaydi. Hozir mani gapimdan millionlagan ayollar agar ko'rsa buni, mendan xafa bo'ladi. Bu tabiiy. Erga tegish gunoh emas-ki. 15 marta uylangan bu gunoh emas. Fikrsiz ayol bilan qanaqa yashash mumkin? Aytishadi-yu, daje 5 vaqt namoz o'qiysan, bu qabul qilinadimi yo'q, buni bir xudo biladi. Namoz o'qish keyin juda qiyin narsa. To'g'ri, 5 minut vaqting ketadi, lekin bu juda qiyin narsa. Ahamiyatga ega bo'lmasa, men yutaman. Endi biz o'zi san'atkor ham yo'q, o'zi aslida. Lekin san'atkorlar shunaqa darajada johilki, xizmat ko'rsatgan unvonni olish uchun har narsaga tayyor. Bu senga nima beradi? Sen o'zing ashula eta olmaysan, lekin xizmat ko'rsatgan unvoniga qiziqasan. Sen oldin ashula etishib o'rgan. O'sha xizmat ko'rsatgan deb e'lon qilinayotgan xalqqa qara. Tushunasizmi? Masalan, men kommunistlardan qolgan unvonni olmayman. Anga buni bermaydi ham bilaman. Lekin nabodo beraman desa, olmayman. Mana mana shu gapiraman, bu mana yozilib qoldi. Olmayman, nimaga? Men bilasiz, ozgina panturkistroman. O'sha uchun men turk millatchiligini hurmat qilaman ko'proq va Rossiya istilosi davrida ko'p yo'qotish bo'lgan hisoblayman. O'shaning uchun men bulardan qolgan unvonni olishga hazar qilaman. Allohga shukrki, menga nasib qilmadi bu, qilmasin ilohim. Men buyuk hisoblayman o'zimni, o'sha unvonim yo'qligi uchun. Bilasizmi? Asl korrupsioner kim? Biz, xalq. Ya'ni biz muammoni ertaga bizga foydali bo'lish tomonini o'ylab yechmaymiz, hozir yechib olish uchun. Lekin bu ertaga bizga yana kattaroq shunaqa muammo tug'diradi. Bittasini ishtahasini o'sha tarbiyalaymiz. Ha, o'shaning uchun masalan O'zbekiston, men masalan siyosatga qiziqaman. Siyosatchilik faoliyati ham yuritdim 2 yil. Men bir narsani tushundim. O'zbekistondagi mutlaqo hozirgi kunda agar O'zbekistonda qanaqaki krizis bo'lsa, bu siyosiy ijtimoiy holatlarda hamma holatda bunga mutlaqo xalq aybdor. Siyosatchilar, masalan, muxolif siyosatchilar hukumatni yomonlaydi. Men hukumatga paxta qo'ymoqchi emasman, men hukumatga har doim muxolif bo'lganman. Men prosta bitta narsani o'rgandim. Endi men chunki siyosiy davralarda bo'lmaganman, yo siyosatga tarbiyalovchi bir o'qishlarda o'qimaganman. Mirziyoyev saylov demokratik tarzda bo'ladi degan gap meni İçimge gulgula saldı ben ham qatnashaman dedim. Bu ham Allohdan. Hayotda ben prezident bo'laman yo bir narsa degan bir hayolim yo'q edi. Men musiqani tashab, meni Turkiyada ichki kiyim ishlab chiqarish tijoratim bor va buni rivojlantirishga, buni orqasidan men bemalol bola chaqamni boqaman deb men Turkiyaga ko'chib ketgan odam edim. Keyin bu taklifi meni prezident bo'laman deb ovoza qilishga sharoit yaratib berdi, ya'ni motivatsiya berdi deydi. Undadi. Undadi ya'ni. Va men ham prezidentlik saylovida qatnashaman deb ochiqdan ochiq gapladim, birovni haqorat qilmadim, boshqa qilmadim. Va bu yo'lda ya'ni 2 yil qolib ketdim. Mayli, sinov ko'rdik, boshqa ko'rdik, qarama-qarshi turdi. Men qaytanga bu yerda hozir holatda hukumatni hurmat qildim. Nimaga? Lekin buni insonlar to'g'ri tushunishini xohlayman. Men kimgadir paxta qo'ymayman. Hukumat bitta savodsiz muxolif siyosatchiga qarshi turib o'zini hukumatini muhofaza qila oldi. Lekin xalq o'zini ichidan chiqqan ularni foydasi uchun masalan jonini hatto kerak bo'lsa og'ritgan bir nechta muxolif siyosatchilarni poddershka qila olmadi hech bo'lmasa so'z bilan. Ya'ni bizlarni xalqimizga agar aytiliki Mirziyoyev yuritayotgan siyosati eng noto'g'ri siyosat deb belgilagan taqdirda ham bu xalq uchun bu ko'plik qiladi. Otib tashla, hayvonlar! Otaring!